o'sha qizini Koreyaga, Xitoyga turmushga beradiganlar musulmonlar hisoblanadi. U tegayotganlar ham musulmonman deydi. Birodarlar, biz shunaqa yomon millat bo'ldikki, farzandi zurriyodlarimiz, ahli ayolimiz endi bularni kerak bo'lsa pul uchun g'ayri dinga, mushrikka sotayotibmiz. Najas bo'lgan musulmon, haromxo'r bo'lganlar, g'irt haromxo'r bular. Na dini bor, na boshqasi bor. Mana shularga qizlarimizni qul qilib sotayotibmiz. Bugungi kun Sayyidul Ayyom Hadokim Iskin Juma kuni Koreyani musulmonlar qabristondamiz. Hijriy 1442-yil 2-Muharram Muharram oyini 2-chi kuni. Mana marg'ulonlik sinimizni vafoti ana hammalaringiz eshitgan edingiz. Bugun Allohning inoyati bilan biz tashkiliy avazbeda tashabbusi bilan barchamiz kelib janozalarni o'qib, olib kelib dafn qilyapmiz. Mana buni ko'ringlar. Men xossatan buni sizlarga aytayapman. Mana bu qabri bo'ladi. Qabr. Mana bu esa shu mayitni qutiga solib, ustiga chixol kiygizib dafn qilindi. Endi shundan xulosa qilinglar. Xulosa shuki, barchaga, erkak va ayol, O'zbekistondan, Qirg'izistondan, Qozog'istondan kelgan barchalarga ibrat bo'lsin. Hammamiz kun kelib o'lamiz. Lekin o'lishlik hammani o'zini vatanida, o'zini yurtida o'lishlikni Alloh nasib qilsin va o'zini yurtida qabrga qo'yishlikni Alloh nasib qilsin. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda boshqa mamlakatda bir ojiza sinimiz vafot etib, mana bu yerda dafn bo'lyapti. Bu qiz ham o'laman deb kelmagan edi, lekin dunyodan o'tdi. Mana bular qo'yishdi yigitlar, mana qarang. Endi bu qiz kelishligi singillarim, opa singillarim, oldingi suhbatimda chiqib men gapirganimda juda qattiq yomon olib ustimizdan xatlar yozib malomat qilgan edilar. Bu qizimiz ham, bu sinimiz ham shu Koreyadagi bir qaris odamga turmushga chiqib keldi. Mana shu yerda hayoti tugat, intihosiga yetdi. Ya'ni vafot topdi. Bugun kun bo'yi yurdik. Shu ayolni marhum eri, ya'ni marhumani eri qaris odam. Na telefonni oldi, na bir javob qilmadi. Juda ham sargardon, sarson bo'ldik. ID kartasi kerak ekan murta olib chiqish uchun. Buni yoqishga tayyorlab qo'ygan ekan. Lekin bir narsa qilib ID kartasini pochta qilib, anaqa qilib rasmini chiqarib berdi va buni olib qo'shimcha to'lovlar qilib keldik. Ko'rdinglarmi, muslimani o'zga yurtda o'lib xor bo'lganini. Yurtlarimizda Koreyaga, Xitoyga erga tegayotganlar ko'payadi. Odamzod bir narsaga hech tushunmaymiz-da. O'sha qizini Koreyaga, Xitoyga turmushga beradiganlar musulmonlar hisoblanadi. U tegayotganlar ham musulmonman deydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo mushrikka erga tegishlikni mu'minlar uchun harom qilgan, hattoki mushrikka mushriki ayollarni mu'min erkaklar olishni ham Qur'onda harom qilgan. Ahli kitobga uylansa bo'ladi. Ahli kitob yahudiy nasorolardan ahli kitoblar bor. Ana shularga uylansa bo'ladi, lekin mu'minalar turganda birinchi avvalo mana shularga nikohlanishlik kerak. Endi hozirgi kunimizdagi bu Koreyaga ketayotganlar. Videolar tarqalayapti. Ayollar turib olib firma qilib olgan, odamlarga tanishtiryapti. Borsang eringga yaxshi ovqat qilib berishing kerak. Koreys tilini yaxshi bilishing kerak, boshqa. Birodarlar, u koreys tilini bilishi qo'ying, u yaxshi ovqat qilib berishini ko'ring, u mumkin emas u. Mushrikka iymoni bo'lmagan odamga muslimani erga tegishligi mumkin emas, harom amal u, harom.
Alloh taolo Qur'oni Karimda buni harom deb turibdi. Boshqa bir oyatda astaudu billah innamal mushrikuna najasun. Mushriklar deydi Alloh taolo. Najas ahlat deydi. Ahlat iflos narsa deydi. Mushriklar iflos najosat. A biz mu'min musulmon bo'la turib, mu'min musulmon odam bilib turib, farzandimizni o'sha karizga berayotganlar. Nimani hisobiga beryapsiz desa, asosiy moddiyligiga qarab qolganmiz birodarlar, moddiyligiga. Ha bularni biz o'zini roziligi bilan turmushga berayotmaymiz, balki qullikka berayotmaymiz desak rozi bo'ladi. Ha, qullik bu. Ochiqchasiga hozirgi odam savdosini boshqacha ko'rinishi. Biz qoyil qolmagan joyimiz ana shu firmalarni tashkil qilib qo'yganlari musulmonlar. Qanaqa qilib? Birodarlar, biz shunaqa yomon millat bo'ldikki, farzandi zurriyotlarimiz, ahli ayolimiz endi bularni kerak bo'lsa pul uchun g'ayri dinga, mushrikka sotayapmiz. G'ayri dinga, mushrikka. Najas bo'lgan, musulmon haromxo'r bo'lganlar, g'irt haromxo'r bular. Na dini bor, na boshqasi bor. Mana shularga qizlarimizni qul qilib sotayapmiz. Aqlimizni ishlatmaymizmi birodarlar? Qani bizning holatimiz? Mo'minmiz, musulmonmiz, o'zbek degan millat bor. O'zbek degan millatni g'ayurligi qolmadi hozir. O'zini bolasini, o'zini qizini, bola chaqasini mushrikka, digisizga, kofirga sotayapti. Nima uchun? Pul uchun sotayapti. Voholarga siz, vodiylarga chiqsangiz, mana shu holat ketyapti bir chetdan. Hech kim bilmayapti deysizmi? Bilib turibdi. Qachonki mana shu narsalar ijtimoiy tarmoqqa chiqib odamlar, birodarlar, ko'zimizni ochishligimiz kerak. Alloh taboraka va taolodan qo'rqishligimiz kerak. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda odamlar aytayapti, shu Koreyaga bizdan kelin qolib ketganlarni deydi, bitta xonadondan 2 ta 3 ta odam ham xotin qilib yurdi qizlarni deydi. Otasi ham, bolasi ham, akukasi ham. A shunga rozi bo'lib shuni jo'natayotgan ota-onalar qancha pul beradi? Shu qizingizni uzatib olib ketayotganiga qancha beradi? Nara borsa 10 ming dollar pul berayotgan ekan. 100 million so'm. Odamning qadri shu darajada past bo'lib ketdi, birodarlar. 100 million so'm uchun mu'min musulmonni g'ayri dinga, kofirga, najosatga sotayapti. Alloh taolo va holanki Qur'onda uni bayonini keltirib turibdi. Mushrik, najosat bular deb turibdi. Mana shularga musulmonlar rozi bo'lib farzandini sotayapti. Endi bular qanaqa ota-ona, qanaqa jamiyatda yashayapmiz, birodarlar? Islomni o'rganishligimiz kerak. Dinni o'rganishligimiz kerak. Alloh taolodan qo'rqishlik masalasi. Bu narsalarni Xudoy taolodan qo'rqmayotgan odamlar qilyapti. Agar Alloh taolodan qalbida biroz qo'rqinch bo'lganda bu narsalarni qilmas edi. Lekin ming afsus, mana shu narsani nima qilyapti? Qo'rqmagan holatda qilyapti. Millat bugun ayollarni to'g'rilab olmayapti. Ko'cha-kuyda yurayotgan ayollar bor, ko'ryapsizlarmi? 60 ga kirib qolgan, 65 ga kirib qolgan jilet kiyib, sprint sidirib yuradi, bu yoqda yosh-yosh yigitlar bakalashkalarni otib, pistalarni chaqib yuribdi. Bunaqa xor millat qayerda bor, birodarlar? Shular ham kimmidir onasi, kimmidir qizi, kimmidir farzandi. Ayol, islomda ayolning qadri, qimmatini Alloh taolo ko'tarib qo'ygan. Biz hozir holatimiz pul uchun, arzimagan narsa uchun farzandlarimizni nima qilyapmiz? Qul sifatida sotayapmiz. Tabiiyki qul bular. Borgandan keyin hammasi baxtli hayot kechiryaptimi? 10 mingtadan bittasi baxtli hayot kechirib ketayotgan bo'lishi mumkin, lekin qolgan ko'p qismini video murojaat yo'llab, hali elchixonaga, hali prezidentga, hali xalqqa olib ketinglarman deyapti. Hojatxonada yashayapti, bir xillar bosh joyda yashayapti. Birodarlar, millatimiz hozir mana shunday holatga jar yoqasi kelib qoldi. Mana shu ishni qilayotganlar, shuni halol sanab olgan, shu firma ochib, shundan daromad ko'rayotgan, bilib qo'yinglar, topayotgan hamma puli harom shularni. Hamma puli harom. Mana shu narsalarga azizlar e'tibor berishligimiz kerak.